azizalarim yaxshimisizlar bugun sag'al lirik chekinish qilamiz bugun Koreyska kosmetika haqida emas Belaruskaya kosmetika haqida gaplashamiz bu Belaruskaya kosmetika bilan men 4 yil oldin internet orqali bitta narsani qidirgan edim ana o'sha bo'yicha qidirib tanishib qoldim keyin sekin sekin bu belorusskiy kosmetikani o'zimizani toshkentdan filiallarini qidirishni boshladim bir kuni ish bilan chilonzor metro tarafga borganimda tasodifan domlarni tagida белоrusская kosmetika deb yozilgan do'konni ko'rib qoldim xursand bo'lib ketdim judayam beлорuсская kosmetikani pomadalarini juda yam maqtashadi keyin yana bu kosmetikani tushlari bor tushlarini rossiya tarafda juda ham yaxshi ko'rib ishlatishadi yana hamma oshiq va lol bo'lib qolgan жидкий tenlari bor ularni ham juda maqtashadi ayniqsa guruchi ekstraktidan qilingan pudrasi bor mana shu pudra mana shuni juda ham maqtashadi Men asosan bu do'konni qazg'oqqa qarshi sulsena pastasi va shampuni uchun qidirganman katta o'g'lim o'rtog'ini shapkasini o'yin qilib kiyib ko'rib bilasizlar yoshlar yaxshi ko'radi bir birini narsasini olib almashib kiyishni kiyib ko'rib e, natijada qazg'oqni yuqtirib oldi bilasizlar bu yuqumli bo'ladi qazg'oq ham teri kasalligi hisoblanadi endi shunaqa darajada ko'payib ketdiki boshida qazg'oq oddiy mana turgan holatda ham sochlarini ustiga chiqib o'ynab ketdida qazg'og'i judayam bir xunuk va yoqimsiz darajada xuddi mana mana shunaqa rasmdikdek ko'rinardida и man internet orqali mana shu sulsena poroshokini pastasi bilan shampunini shunga zo'r davo ekanligini topdim xuddi mana mana shunaqa оранжевый rangda bo'ladi pastasi shampuni ham xuddi shunaqa hidi judayam приятный birinchi bo'lib mana shu pastasini chochlarni orasiga xuddi mana shunaqa qilib surib chiqdim yaxshilab terisiga ishqalab ishqalab keyin ustiga ozgina salafanoviy shapkacha kiygizib qirq besh minutga qo'yib qo'ydim keyin shampunida oddiy boshini yuvib tashladi kun ora ikki marta qilganimni o'zida boshida qazg'oqdan asar ham qolmadi qizlajonlar bolam juda yam xursand bo'lib ketdi chunki juda judayam tushkunlikka tushib qoluvdi qazg'oqni ko'payib ketganidan endi dermatologga boramanmi лечения olamanmi deb bilasizlar qazg'oq yuqumli грибкoviy kasallik hisoblanadi birovni tarog'idan foydalanganda yoki bo'lmasam birovni bosh kiyimini kiyganda ham yuqib qolish ehtimoli bor mana o'sha man sizlarga aytgan sulsena shampunini karobkasini faqatgina asrab qolgan ekanman qizlajonlar uzr buni man uh, yilni boshida yanvarda bo'lsa kerak sotib olgan edim yanvarda ishlatganmiz pastasini ham shampunini ham agar qazg'oqdan charchab ketgan bo'lsanglar nima qilishi bilmayotgan bo'lsanglar mana shu sulsenidan olib ishlatinglar qizlar foydasi вообще chotki. ikki marta pastasini surib mana shampunini yuvganingizda shundoq bilasizlar rezultatni Chotchi ham mayin qilib yumshoq qilib qo'yadi bu лечебный ichida дисуlfit selen bor buni tarkibida bir protsentli bu imенnо shu qazg'oni qazg'oni davolaydigan boshi terisini davolaydigan vosita hisoblanadi hammaga tavsiya qilgan bo'lardim agar qazg'og'i yo'q bo'lsa ham profilaktika uchun просто keyinchalik shu narsa hosil bo'lmasligi uchun ishlatishinlarni tavsiya qilgan bo'lardim zo'r mahsulot qizlar chilonzor metroda man biladigan joyim faqat o'sha yerda shuhratni perekrestkasidan korzinka bor edi eski korzinka chilonzor metro tarafga qarab yurganinglarda domlar bor to'qqiz etajka domlar ana o'shani tagida белоrusская kosmetika do'koni bor ana o'sha yerdan olsanglar bo'ladi keyin u do'konni zo'r skidkalari bor yetmish foiz ellik foizgacha skidkalar bo'ladi o'shanaqa paytda hozir ham manimcha skidka ketyaptiyu instagramda bir ko'rgandek bo'lgandim anaqasini profilini yetmish foiz skidka deb yozib qo'yganini borsanglar olib olasizlar mazza qilib man u yana e, li, e, yaogli, diyo, diz, mana bunaqa obliпех oblipexa yog'li gigiencческий pomadasi bor lavlar qurib ketadiyu qizlajonlar belor dizayn brendiniki rosalaryam zo'r narsa mana qish kelyapti sovuq kunlar kelyapti kimdir lavani tishlash odati bor ko'p ko'p ho'llash odati o'shalarni lavi qurib ketadi o'shanaqa paytda mazza qilib ishlatasizlar hidi zo'r приятный kechqurun surib yotasizlar ertalab lavinglar чекий bo'lib qoladi ham sakson e, yetti foiz mana oblipexani yog'idan olingan yana ichida kastoroy masлоsi bor vitamin ye bor sшиповник bor mana ichida judayam zo'r narsa lavlari qurib ketadiganlarga zo'r narsa olsanglar bo'ladi arzimagan narxda turadi lekin keyin yana e, mana bunaqa balzami bor lablar uchun bu yana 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 no, ham yog' faqat ozginagina rang beradi ozginagina rang beradi nomiga bunaqa jay яркий ham juda ham priyatni bo'lib turadi ham lavilani питательный anaqasi bor ichida yog'i bor namlab turadi qurib qolmaydi qolmaydilaringlar hamma mana shunaqa chiroyli rang berib turadi ozgina bleska ham bor ekan o'zim ham endi ko'rdim buni ham hidi zo'r zo'r qizlar olsanglar bo'ladi manda bir yuz uchinchi rangi ekan mabodo kimgadir yoqib qolgan bo'lsa lyuks vizaj brendiniki bu mana ko'rib olinglar balzam labga balzam faqat ozginagina rangi bor bir yuz uch nomer keyin qoshga mana bunaqa fiksator bor bu ham luks vizajniki lekin aytib bu qo'yaman buni e, три в одном degan qoshni e, qotirib qo'yadi anai korrektor qilib qo'yishyaptiku hozir 'shunaqa yana keyin qoshga rang beradi de, de, deb maqtagan edi lekin menga yoqmadi hech qanaqa qoshni qotirmas ekan hech qanaqa xullas mm, manga yoqmadi olmasanglar ham bo'laveradi demoqchiman buni прозрачныйi bor ana o'sha прозрачныйni olsanglar u вообще четкий zo'r qotirib qo'yadi shu bitta taraysizlar qoshinglarni shundoq surasizlar shundoq qotadi kechgacha turadi lekin bunaqasidan olmanglar rangligidan olmanglar keyin man sizlarga boya aytib o'tdim жидкий теньlari bor deb bu bomba tengni hamma yaxshi ko'rib ishlatadi вообще zo'r narsa mana Shunda surganinglarni o'zida qando bo'lsa shunda kechgacha turadi qizlar surkalib ketmaydi yig'ilib qolmaydi ko'zinglarni yopib ochganingizda qovoqni orasiga kirib qoladiyu bir xil tenglar g'ashinglarga tegib shunaqa bo'lib qolmaydi mana shunda turishda turadi вообще zo'r narsa buni rosa chiroyli ranglari bor endi men sal ko'zga tashlanmaydi deb shunaqa rangini olgan edim maniki mabodo so'raganlarga 06 olti ekan rangi 06. zo'r metal hie deb anaqa aytiladi buni nomi ko'zlarga bleskli

shuni o'zini surib mana shuni o'zini surib bitta anaqa tush surib ko'zinglarga bemalol kelavursanglar bo'ladi bu ham xuddi shunaqa mana mana b жидкий tеnga o'xshab surasizlar qotadi tez расташовка qilib kerakli joylarga tortib olasizlarda bo'ldi shu turishda qotadi Keç, kechgacha qimir etmay turadi judayam zo'r narsa olishga tavsiya qilgan bo'lardim yengilgina bo'yanish uchun ayniqsa mana o'ttiz besh yoshdan oshgandan keyin judayam ani ko'zga ko'rinarli yяrкий narsalarni surgisi kelmay qoladi odam ana shunaqada zo'r variant mana shu o'sha belaruskiy kosmetika do'konlarida sotiladi shular hammasi ana shunaqa qizlajonlar sizlarga yana bitta o'zimga yoqqan foydali narsalar haqida ma'lumot berib o'tdim kimgadir foydam tekkan bo'lsa judayam xursandman mana man man bu sulsenani обязательно olib ishlatib ko'ring man ham skidka paytida olganman pastasi bilan shampuni ellik ikki ming bo'lgan ikkalasi mana shunaqa azizlarim hammanlarga yana bitta foydali ma'lumot berdim deb o'ylayman hammanglar bilan keyingi videolargacha xayrlashib qolaman chiroyli layklaringlarni like ayamaysizlar degan umiddaman sog' bo'linglar xayr